Yozgi ta'til kunlari yaqinlashgani sayin o'quvchilarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish maqsadidagi tadbirlarni o'tkazish tez-tez kuzatiladi. Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan targ'ibot tadbiri tashkil etildi. Tushuntirish ishida viloyat xalq ta'limi boshqarmasining va joylardagi bo'limlarga tegishli tashkilotlar tomonidan bir necha marotaba taqdimnomalar kiritilishiga qaramay, ayrim umumta'lim maktablari rahbarlarining mas'uliyatsizligi sabab o'zboshimchalik bilan o'quvchi yoshlarni boshqa viloyatlarga sayohatga olib borish holatlari ham kuzatilayotganligi muhokamalar markazida bo'ldi. Viloyatimizdagi barcha umumta'lim maktablari direktorlari, tuman, shahar xalq ta'limi bo'limlarining mudirlari, viloyat transport va avtoyo'l boshqarmasi vakillari hamda shahrimizdagi yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi uyushma rahbarlari ishtirokidagi targ'ibot uchrashuvida mutasaddi tashkilotlar ruxsatisiz bolalarni sayohatga olib chiqish natijasida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari tahlil qilindi. Jarayonda viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i so'zga chiqib, dastlab joriy yilning o'tgan shu davrida bolalar ishtirokida sodir etilgan yo'l transport hodisalarining kelib chiqish sabablariga e'tibor qaratdi. Shuningdek, bugungi kunda viloyatimizda ham xalq ta'limi muassasalarining mas'ul xodimlari tomonidan o'zboshimchalik bilan bolalarni sayohatlarga olib chiqish holatlari uchrayotganligi, bundan tashqari ayrim ota-onalarning beparvoligi oqibatida o'quvchi yoshlarga transportni boshqarishni topshirayotganligi to'g'risidagi fikr-mulohazalar ham ilgari surildi. Uchrashuv davomida viloyatimizda bolalar ishtirokida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari haqida soha xodimlari tomonidan tayyorlangan targ'ibot videoroligi namoyish etildi. Eslatma o'rinda qayd etish o'rinliki, o'quvchilarni sayohatga olib borishda xavfsizlik qoidalariga amal qilish lozim. Bundan tashqari ruxsatnoma bo'lishi, avtobuslarga belgilangan me'yorlardan oshmagan holda yo'lovchi olish va viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan hamkorlikda tashkil etilishi lozim. Yana eng muhim narsani unutmasligimiz kerak. Farzandlarimiz xavfsizligini ta'minlash faqatgina yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlarining vazifasigina emas, balki joylardagi xalq ta'limi bo'limlari, ta'lim muassasalari xodimlarining, qolaversa, ota-onalar ham birdek mas'ul hisoblanadi.